Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan qadrli yurtdoshlar. Hozir siz ko'rayotgan manzara Olot tumanimizning tungi manzarasi hisoblanadi. Ushbu manzarani tasvirga olayotgan Artur Faiz video tasvir ustalari studiyasi aynan bugungi kunning zamon talablariga hamnamas holatda xalqimiz uchun xizmat qilib kelmoqda. Hozirroq qo'ng'iroq qiling 94 bilan 249 56 56. Zamon bilan hamnafas tasvir va eng muhimi to'yingiz uchun barcha kerakli suxandoni, xonanda, boshlovchi, video tasvir, krant, boshqa hamma-hammasini aynan Artur video tasvir ustasi bilan bog'langan holatda topishingiz mumkin. Artur Faiz kelajak imkoniyatlari, baxtli ko'ringiz uchun eng zaruriyati bo'lgan eng chiroyli barcha-barchasini sizning xotirangizda va eng muhimi baxtli onlaringizni, shirin lahzalaringizni eng yorqin tasvirlar bilan esda qolarli tarzda sizga hadya qiladi. Artur Faiz tanlovda adashmang, kutib qolamiz. Agar qo'ng'iroq qilib ushbu videorolikdan nomerni olgan aytsangiz, darrov skidkani zo'riga duchor bo'lasiz. Artur Faiz Olot tumanining markazida aynan siz uchun doimo imkoniyatlar bilan hamnafas holatda davom etadi.